Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib borilacak darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi mavzuimiz Weep for Health, ya'ni sog'liq uchun yig'i mavzusi. Darsimiz an'anasiga muvofiq ushbu matnning avvalo audiosini diqqat bilan tinglab, so'ngra grammatik tahlili hamda tarjimasini birgalikda o'rganamiz. Weep for health. Anger, fear, or the shock of sudden sorrow brings physical changes in our bodies. The digestion is shut down, the blood pressure is raised, the heart speeds up, and the skin becomes cold. If maintained over a prolonged period, this emergency status makes the body and the personality tight, dry and rigid. In people who are afraid to let themselves pour forth their painful emotions, doctors find that suppressed tears can trigger such ailments as asthma, migraine headache, and many others. Weeping, on the other hand, comes as part of the reversal of conditions of alarm, shock and anger. Tears do not, therefore, mark a breakdown or low point, but a transition to warmth, hope and health. So there is a genuine wisdom in tears. In permitting ourselves to weep instead of repressing the impulse, we help ourselves to health. Shunday qilib, audio o'z nihoyasiga yetdi. Ana endi tahlilni boshlaymiz. Weep for health. Weep ko'z yoshi, for uchun health salomatlik. Salomatlik uchun ko'z yoshi. Ko'z yoshi nega hech qanday artikl olmadi? Sababi bu sanalmaydigan ot. Anger, fear of the shock of sudden sorrow brings physical changes in our bodies. Anger, g'azab, fear, qo'rquv, shock of sudden sorrow, buni kutilmagan g'am ta'siri deb o'girsak bo'ladi. Sudden, tasodifiy, sorrow, g'am, shock, ruhiy zarba. Ya'ni kutilmagan g'am zarbasi, kutilmagan g'am ta'siri. Bring, keltirib chiqarmoq, olib kelmoq, physical, jismoniy, change, o'zgarish, body, tana. G'azab, qo'rquv, kutilmagan g'am zarbasi, g'amning ruhiy zarbasi kishi tanasida, ya'ni bizning tanamizda jismoniy o'zgarishlarga sabab bo'ladi yoki jismoniy o'zgarishlarni keltirib chiqaradi yoki jismoniy o'zgarishlarni olib keladi. Ana endi savol tug'ilishi tabiiy. Anger, fear, the shock of sudden sorrow so'zlarni umumiylashtirsak 3ta so'z bor. Nega bu brings tarzida keldi? Feel birlikda ishlatilyapti. Buning sababi bormi degan savol tug'ilsa, quyidagicha javob berish mumkin. Monitorga diqqat qilamiz. Hozir ekranda yangi oyna ochiladi va sizlarga nima sababdan shunday bo'layotganligini birgalikda izohlab berishga harakat qilamiz. Agar ba'zi bir holatlar ingliz tilidagi gaplarga yoki ingliz tilida yozilgan matnlarga e'tibor bersangiz, quyidagicha gaplarni matn tarkibida uchratishingiz mumkin. Hozir sizga bir misol keltiraman. Buni to'g'ri yoki noto'g'riligini o'zingiz ko'rib bilib olishingiz mumkin. Masalan deylik. Too much sugar and too much salt is. Endi yozamiz. Too much sugar and too much salt are. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi biri to'g'riroq? Is to'g'rimi, are to'g'rimi? Buni rangini biroz o'zgartirib olamiz. Shunaqa holat hech ko'rganmisiz? Gap bir xil, ega bir xil, yozilish bir xil, faqat fe'l farq qilyapti. Bunaqa holatni menimcha deyarli kamdan-kam odam ko'rgan bo'lishligi mumkin va bunda
isni yoki arning ishlatilishiga sabab nima desa quyidagicha izohlashimiz mumkin. Agar men yozuvchi sifatida masalan gapni davom ettiraylik shu isdan keyingisini dangerous tariqasida masalan dangerous deyish mumkin. Ko'p shakar va tuz zararli. Agar men shakarni ham, tuzni ham ikkalasini birgalikda olsam, mana shu ikki modda birlashgan holatda zararli demoqchi bo'lsam, isni ishlataman. Agar men har ikkalasi ham zararli deb aytmoqchi bo'lsam, ya'ni alohida-alohida ma'noga urg'u bermoqchi bo'lsam aytaman. O'zi aslida bu gap, ikkinchi bir gap, too much sugar is dangerous edi. Va and too much salt is dangerous edi. Mana shu ikkala gap birlashdi. Va ikkita is birlashib ko'plik holatdagi arni shakllantirib berdi. Ya'ni kim? Yana bir tushunarli bo'lsin uchun takrorlayman. Agar men yozuvchi sifatida berilgan 2 yoki undan ortiq sanalmaydigan otlarni umumiy deb tasavvur qilsam va umumiyligini sizga izohlab bermoqchi bo'lsam, men birlik fe'l ishlataman. Bunda shakar bilan tuz birgalikda zararli degan mazmun kelib chiqadi. Agar men shakar ham zararli, tuz ham zararli deb alohida-alohida ikkalasining zararligi haqida urg'u bersam, men fe'lni ko'plik shaklda ishlataman. Xuddi shuningdek matnga qaraymiz. G'azab, qo'rquv, ruhiy tushkunlik zarbasi jismoniy o'zgarishni keltirib chiqaradi va mana shu keltirib chiqarishi uchalasi birlashgan holatda bo'ladi. Mazmunida kelyapti. Agar men birini o'zini qo'yganimda edi, agar yozuvchisi bo'lib, g'azab ruhiy tushkunlik g'azabni o'zi jismoniy o'zgarishni keltirib chiqaradi. Qo'rquvni o'zi keltirib chiqaradi. G'am ta'siri keltirib chiqaradi degan mazmunni ifodalashi mumkin. Va bu narsa endi agar shunday oladigan bo'lsak, bir marta asabiylashgan insonda jismoniy o'zgarish bo'lib ketaversa, qo'rqqan insonda jismoniy o'zgarish bo'lib ketaversa, g'amga tushgan odamda qo'rqqan jismoniy o'zgarish bo'lib ketaversa degan mazmundagi xato gap tushunilishi mumkin. Aksincha bunda mana shu uchala so'z birlikni, ya'ni umumiylikni ifodalab kelmoqda. Mana shularning hammasi birgalikda jismoniy o'zgarishlarni keltirib chiqaradi. Endi davom etamiz. The digestion is shut down, the blood pressure is raised, the heart speeds up and the skin becomes cold. Digestion hazm qilish, shut down ishdan chiqmoq, blood qon, pressure bosim, rise ko'tarilmoq, the heart yurak, speed up tezlashmoq, skin teri, become bo'lmoq, cold sovuq. Hazm qilish tizimi ishdan chiqadi, qon bosimi ko'tariladi, yurak urishi tezlashadi va teri soviy boshlaydi. Ana endi qoidasiga keladigan bo'lsak, digestion inson organizmida bitta va yagona hazm qilish sistemasi va shunga nisbatan Z aniq artikl ishlatilmoqda. Nega endi is shut down shaklida majhul nisbat bo'ldi desa, oshqozon o'zini o'zi ishdan chiqarmaydi, aksincha mana shu yuqorida keltirilgan qo'rquv, g'azab ta'siri ostida ishdan chiqadi. Mana shu narsa uning majhul nisbatga kelishiga sabab bo'ladi. Xuddi shuningdek, qon bosim ham o'zini o'zi oshirmaydi, boshqa tomonlama oshiriladi. Qolganlari yurakni o'zi tezlashadi. Bu yerda o'zlik ma'nosi bor. O'zlik nisbat, agar o'zbek tilidagi grammatikasini o'qisangiz bilasiz, teri ham o'zi soviy boshlaydi. Va nega becomes bo'ldi? Sababi bu yerda g'azab, qo'rquv va g'am ta'siri jismoniy o'zgarishlarni keltirib chiqarishi va ilm fanga doir fakt bo'lganligi uchun gap shu yergacha bo'lgan qismi present simple zamonda yozildi. Sababi present simple ilm fandagi haqiqatlar va faktlarni ifodalash uchun ishlatiladi. If maintained over a prolonged period, this emergency starts makes the body and the personality tight, dry and rigid. If agar maintain davom ettirmoq over a prolonged period uzoq vaqt davomida
This bu emergency status favqulodda holat, make qilmoq, body tana, personality shaxsiyat, tight, zeh, tajang, dry, hissiz, and rigid, qo'pol, qattiq qo'l. Agar bu narsa uzoq vaqt mobaynida davom ettirilsa, bu favqulodda holat insonni, shaxsiyatni tajang, hissiz va qo'pol qilib qo'yadi. Ana endi shu yerda bir qoida bor. Bu yerdalarda umumiy to'xtalayotgan joyimiz yo'q. Mana bu yerda the body'dan keyin the personality ikki chiziqchani kelishligini ajratuvchili bo'lak bu. Ajratuvchili bo'lak haqida avvalgi darslarimizda ma'lumot berganmiz. Yana bir to'xtalib o'tirishga hojat yo'q. Buning uchun avvalgi darslarni ko'rishingizni maslahat beraman. Hozir biz orttirma sifatiga to'xtaymiz. Balkim avvalgi darslarda aytgandir mana yoki yo'q. Har qalay aytishlik foydadan xoli emas. Lekin ajratuvchili bo'lak haqida aytganligimni aniq esaman. Shu sababli bu qoidaga to'xtalmaymiz. Ingliz tilida orttirma sifat bor. O'zbek tilida xuddiki, masalan, men yozdim. Bunda ish harakati majruruchi o'zim. Lekin men yozdirdim desam, ish harakati men emas, boshqa odam qilgan. Xuddi shu narsani ingliz tilida berilish holati bor. Buning uchun biz egadan so'ng ega plus make yoki get yoki have'dan foydalanamiz. Va shundan keyin kishini bildiruvchi so'zlar kelsa, ya'ni kishini bildiruvchi so'zlar kelsa, fe'l birinchi shaklda bo'ladi. Masalan, uch xil misol keltiraman. Qaraymiz. I make him write. Tarjimasi men unga yozdiraman bo'ladi. Men unga yozdiraman. Agar men I get him desam, to write deb yozishligim shart. Sabab qoidaga binoan getdan keyin kishini bildiruvchi so'z kelsa, undan keyin to fe'l bir ishlatiladi va ma'no yana men unga yozdiraman bo'ldi. Xuddi shuningdek I have him write shakli ham to'g'ri. Men unga yozdiraman bo'ldi. Agar shu o'rinda jonsiz narsa bo'lsa, bunda fe'l uchinchi shakli bo'ladi. Masalan aytish mumkin. Xo'p, I have an exercise written. Men mashqni yozdirdim. Yoki xuddi shundek, I make an exercise written bo'lishi mumkin. Yoki I get an exercise written bo'lishi mumkin. Men mashqni yozdirdim bo'ladi. Lekin boshqa o'rinlarda o'rniga o'rin sifat ham kelishi mumkin. Masalan, I have it yoki I have it nima deyishimiz mumkin? Beautiful deylik. Men uni chiroyli qildim bo'ladi. Chiroyli qildirdim yoki bu yerda matnda kelyapti, tanani tajang qilib qo'yadi ma'nosida. Tushundik degan umiddaman. Davom etamiz. In people who are afraid to let themselves perform their painful emotions, doctors found that suppressed tears can trigger such ailments as asthma, migraine, headache, and many others. People inson be afraid to dan qo'rqmoq, let ijozat bermoq, sensiz o'zlariga mana bu yerdagi birikma umumiylikni ifodalaydi. Perforce their painful emotions, ya'ni og'riqli hissiyotlarni chiqarib yubormoq degani. Doktor shifokor find topmoq, suppressed berkitilgan tear ko'z yosh, trigger keltirib chiqarmoq, ailment kasallik, astma, havo yetishmasi kasalligi astma, migraine headache, o'ta qattiq bosh og'riq va many others va boshqalar. O'z og'riqli hissiyotlariga erk berish dan qo'rqadigan insonlarda shifokorlar aniqlashdiki, berkitilgan ko'z yoshlar astma, migren bosh og'rig'i va boshqa ko'plab kasalliklarni keltirib chiqarar ekan. Ana endi qoidasiga to'xtaladigan bo'lsak, people'dan keyin who so'zining kelishini avvalgi darslarda izohlaganmiz. Bu yerda hech qanday bir yangilik yo'q. Be afraid to'ga e'tibor qaratamiz. Mana shu yerga
e'tibor berib o'tishimiz kerak. Agar bir ifrit so'zidan keyin ifrit so'zidan keyin of so'zi kelsa, fe'l ing oladi. Masalan deyishim mumkin, be afraid of eating. Agar of kelsa ing oladi. Agar ifritdan keyin to kelsa, fe'l bir keladi. Be afraid to eat tarzida. Testlarda ham ko'rsak, ofni ko'rsak, ing tanlaymiz, to'ni ko'rsak, fe'l bir tanlaymiz. Bu mushkul emas. Bu yerda qoidalar yo'q. Fa'ldan keyin z kelganligi sababli key deb tarjima qilinmoqda. Bu ham avvalgi darslarda aytilgan. Yana bir narsani ta'kidlab o'taman. Avvalgi darslarda aytilgan qoidalar yangi bir darsda takrorlanmaydi. Qachonki yangi bir darsdagi so'z mavzu takrorlanib aytib o'tilishi mumkin, qachonki o'sha mavzu sizga mutlaqo begona bo'lsagina. Such as-ning qoidasi o'tilgan va boshqa qoidalar mavjud emas. Davom etamiz. Weeping, on the other hand, comes as part of the reversal of conditions of alarm, shock and danger. Weeping, yig'lash, on the other hand, boshqa tomon olib qaraganda, come, kelmoq, as, dig, part, qism, reversal, aks o'zgarish, condition, holat, alarm, favqulodda. Yo'q, to'xtang, yanglishdim. Vahima degani shok, zarba, anger, g'azab. Yig'lash boshqa tomondan olganda ruhiy zarba, g'azab, vahima holatlarining aks o'zgarishining qismi o'laroq keladi. Mana shu yerda s so'zining qoidasi bor. Buni darsning so'ngida to'xtalamiz. Mana shu s so'zi sachesda nega s kelishi, bu yerda s kelishi va alohida bir qoidalari mavjud. Buni dars so'ngida aytib o'taman. Hozircha matnni tugataylik. Test, yana bir narsa, az az hand gapning boshida kelsa, undan keyin virgul qo'yiladi. Agar az az hand gapning o'rtasiga kelsa, o'zidan oldin yoki o'zidan keyin, har ikkala holatda ham o'zidan oldin ham, o'zidan keyin ham virgul olish shart. Kingisi tells do not therefore. Xuddi shuningdek therefore ham o'zini oldin yuzaki virgul oladi. Imlo qoidalariga, tilish belgilariga e'tibor bering. Mark a breakdown or low point, but the transition towards hope and tells. Tears ko'z yoshlar, therefore shuning uchun, breakdown ruhiy tushkunlik, low point kuchsiz tomon degan low quyi point nuqta nuqta tomon ma'nosi keladi. Hozir umumiy kontekstda ma'nosini ko'ramiz. Transition o'tish, warms iliqlik, hope iliq, health sog'lom. Yig'lash shu sababdan zaiflik va ruhiy tushkunlikni belgisi emas. Aksincha, sog'lom, umidli va iliq munosabatlarga o'tishni belgilab beradi. So there is a genuine wisdom in tears. Genuine, haqiqiy wisdom, donolik. Shuning uchun yig'lashda haqiqiy donolik bor. And permitting ourselves to be instead of repressing the impulse, we help ourselves to help. And permitting, permit ijozat bermoq, ourselves o'zimizga weep yig'lamoq, instead ofning o'rniga repress deb turmoq, the impulse we help yordam beramiz ourselves o'zimizga to help sog'lom bo'lish. Impulslarni qaytarishning o'rniga yig'lashga ijozat berishimiz sabab biz o'zimizga sog'lom bo'lishga ko'mak beramiz. Mana shu yerda permit so'ziga diqqat qilaylik. Ana endi S qoidalariga o'tamiz. Permit so'zidan keyin matnda e'tibor bergan bo'lsak, ourselves shaxsni bildiruvchi so'z keldi. Agar permitdan keyin shaxsni bildiruvchi so'z kelsa, undan keyin to fe'l bir kelishi shart. Masalan, permit jasur to write bo'lishi mumkin. Bu yerda jasur shaxsni bildiruvchi so'z yoki xullasi to'ldiruvchi permitdan keyin to'ldiruvchi kelsa, undan keyin fe'lning to plus fe'l bir shakli ishlatilishi shart. Bu muhim qoida. Ana endi as so'zining ishlatilishiga o'tamiz. As so'zi qanday ma'nolarga keladi? Birinchi ma'no. As so'zi ikki zamonni bog'lab, payt holi vazifasi keladi. Buni balkim eshitgandirsiz yoki yo'q bilmayman. Agar yangi bo'lsa, siz uchun manfaatli bo'ladi. Agar eski qoida bo'lsa, siz uchun takrorlash bo'ladi.
Endi qaraymiz. As sözü dəpəytdə mənası kelədi. As sözü dəpəytdə mənasıda kelib, özüdən keyin hər daim past continuous zaman olur. Məsələn, əyçim kün, as it was raining, raining, I was sleeping. Men yağmur yağayotgan vaqtda uxlayotgan edim. Yoki aytish mumkin, as it was raining, I fell down. Yağmur yağayotgan vaqtda men yiqilib tushdim. Ana endi shu yerda yoddan chiqarmaslik kerak. As so'zidan so'ng har doim past continuous zamoni keladi. Undan ortiq zamon kelishi ham kerak emas va boshqa zamonning kelishi ham xato sanaladi. Endi keyingisiga e'tibor beramiz. As so'zi dik ma'nosida keladi. Va o'zidan so'ng past simple talab qiladi. Masalan aytish mumkin. As I said above. Tarjimasi yuqorida aytganimdek. E'tibor beringa, as so'zidan so'ng past continuous zamoni keldi, u dab aytdi deb tarjima qilindi. As so'zidan so'ng past simple zamoni keldi, u endilikda boshqacha dik tarjimasini bermoqda. Yoki boshqacha aytish mumkin. As I understood. Tushunganimdek. Tushunganimdek. Ana endi 3-chi qoida. As so'zidek deb tarjima qilinadi va o'zidan so'ng ot va otli birikmalar oladi. Masalan deyish mumkin. Buni qanday aytsak bo'ladi? O'zidan keyin ot va otli birikmalar olishini. Deylik, aytaman, I work as a teacher. Men o'qituvchi bo'lib ishlayman. Yoki o'qituvchidek ishlayman. Mana shu yerda o'zi aslida dik ma'nosini beradi. O'zbekchaga tarjima qilganda, tarjimada o'qituvchi sifatida ishlayman yoki dik sifatida singari deb tarjima qilishimiz mumkin va bu o'rinda undan so'ng ot va otli birikmalar kelishi kerak. Otli yoki ot birikmalar. Va es so'zining bundan boshqa qoidalari ham mavjud. Buni inshaalloh kelgusi darslarda birgalikda o'rganamiz. Hozir esa shunchasini o'rganishlik yetadi. Aslida es so'zining bundan-da ko'p qoidasi bor. Hozircha to'xtalmaymiz. Shunday qilib bugungi matn o'zini qaysi ketdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Va ushbu kitob asosida dars qilayotgan do'stlaringizga ham videoning o'zi yoki videodagi ma'lumotlar yoqadigan bo'lsa, shu do'stlaringizga ham taklif qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Sababi bu video darslar o'quv markaziga borishga sharoiti yo'q bo'lgan o'quvchilar uchun tashkillashtirilgan yoki o'qituvchisiz mustaqil o'rganishlikni niyat qilgan o'quvchilar uchun va bu kitob asosi dars o'tmayotgan o'quvchilar uchun ham mo'ljallangan. Har qalay, bu narsa siz uchun ham, men uchun ham, barchamiz uchun ham foydadan xoli emas. Men uchun foydasi kelsak, men takrorlab olayapman. Shu tomonlama foyda qilishimiz mumkin. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr, e'tiboringiz uchun rahmat.